Diqqat, tezkor xabar. Vohaga yana dahshatli sel kelgani aytilmoqda. Xabaringiz bor, bir necha kundan beri O'zbekistonning turli viloyatlarida va tumanlarida sel kelgan videolari ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Vohaga kelgan dahshatli sel esa chorva mollarini egalarining ko'z o'ngida oqizib ketdi. Alloh mushkullarini oson qilsin, iltimos qilib qolgan bo'lardik duo qilishingizni. Pastga jugur, pastga jugur ushlaysan. Voy bile, ana maydagani ham ketdi, ketdi hozir. Pastga bar ushlaysan, pastga bar. Ketdi, mal pizdes bo'ldi. Ehe. Ikkita mal ketdi, yobani bro. Uchinchisi ham ketdi. Yobani bro. O chiqalmaydi endi, tamam ketdi. Qaytar ana, qaytar, qaytar. Dura, qaytar ana, o'di. Ey, normal yo'q qoldi. Haydi.